Yaxshi o'tiribsizmi, oyi? Tuzukmisiz? Namoshon bo'ldi, namoshonda nima qilib yuribsan? Sizda zarur gapim bor. Nima gaping bor, bolam, yut. Kuyovingiz bilan ajrashmoqchiman. Iya, esing bormi? Yo'q, yashamayman. Telefonlarni titkilovdim, kecha qancha ayollarni rasmi chiqdi. Yashamayman man. Ajrashaman deyishga, qizim, uyalmaysanmi? Man senga nima deganman? Eri telefonini titkalamaydi, eri cho'nchagini kovlamaydi, eriga itoat qiladi. Nima qilasan janjal chiqarib? Bir etak bola bilan ajrashib bo'lar ekanmi? Yo'q, baribir man ajrashaman, yashamayman. Uyalmaysanmi ajrashaman deyishga? Bizlarni zotimizda ajrashgan yo'q. Mahalla, ko'y, quda andalaringni oldida uyalmaysanmi? Kelganingni kuyoving bildilarmi? Yo'q, bilmadilar, o'zim yugurib. Tur o'rningdan, bor, ket. Ajrasharmish. Tavba qildim, ajrasharmish. Telefonni titkilab, telefondan qizg'an tayyor boshqasiga berib qo'yadi.